Baxtli. Sizlar bilan Isko 2015. Bugun biza выживание emas, buni o'ldiramiz. Va men ular uchun juda ham ko'p shug'ullandim. Shuning uchun like va kommentariya, eng asosiysi obuna bo'lish esdan chiqmasin. Unda boshladik. Выживаниеda mana boshladik. Bu kamonimizni o'qi mana shu odi va o'qi esa bunaqa zo'rmi? Mencha boshida jonlarini yo'qotib chiqaman. Bu narsalarni nima deydi? Yuraklarni. Mayli, hozircha boshladi. Ha, hammasini yo'qotib bo'ldim va bu kim bu endi bu yoqqa kel? Ya kim uryapti? Kim? Oy, kimsan? Yo'qol. Meni kimligimni taniysanmi? Eski 2015 man, yo'qol. Yo'qol. Ye, meni quvib chiqarmoqchimi bu ya? Mana. Sen bu yoqqa kel. Ajdar. Ye. Qayerda? Bokir bo'lgay bu. Ha, bu qilichimni sehrsiz bo'lsa ham juda yo'qoldimi? Ye, yo'qotib bo'lmas ekan. Ye, yanami? Ol, seni o'ldiraman men bugun. Men obunachilarga so'z berib qo'yibman, qochaverma. Ye, bu juda ham mana tegdi birinchi o'qimiz. Ye, jonini ham, ye, meni jonimni yo'qotmoqchimi bu? Ye, sal qolgandi. Hoy sen, senga gapiraman, ey. Senga aytaman, ey. Kim u meni urayotgan-a? Meni urayotgan kim, ey? Ha, sizlarmi? Sizlar meni jahlimga juda ham ko'p tegib boshladimi? O'lmaydimi? Juda tez o'lishi kerak edi-ku. Mayli, to'xtata. Ye. Bitta bo'lsa ham ular bildim. Urdim. Yo'qol, ey. Yo, yarimta jon. Tuten. Mayli, tutenimiz bor. Xo'p. Hech nima bo'lmaydi. Sen meni shu yerda... Yo, bu kim bu? Kichkina maxluqcha. Voy, yo'qol. Hozir men dragon bilan urushib turibman, xalaqit berma. Voz, bu yerda bitta bor ekan. Ma. Ol, o'ldir. O'ldirish kerak bu. Ye, bo'yi juda ham joni ko'p. Ey, past edi-ku. Qana qilib ko'paydi. Sendek ko'paydimi? Sizlarni bittangizni ursa, o'ldirsam, uni bitta joni ko'payadimi? Bilmasdim. Bu shunaqa mod bo'ldi. Keldi, qoch. Qoch. Endermenlar menga tegma. Men buni o'ldirishga xalaqit bermanglar, iltimos, sizlardan iltimos qilaman. Iltimos qilaman, iltimos. Yo'q. Yordam, ey. Men seni o'ldirmaycha bu Minecraftdan chiqib keta olmayman. Menga shunday deyilgan. Bularni tinchitib bo'lmaydimi? Nimaga suvim yo'q o'zi meni? Uy, yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Seni o'ldirishimga... Voy. Meni nimaga o'chirasan, ey? Men seni o'ldirmoqchiman. O'ldirmoqchiman desa keladi. Jinnimisan? Bu yoqqa kel. Mayli, bo'ldi. Ye, nimaga chetda turadi bu? U yoqda qanaqa qilib turibsan sen? Mayli, mana o'ldi. Oxirgi o'q. Bitta o'qim bilan o'ldirib bo'ladi, menimcha. Qochinglar, men ejdarni o'ldiraman. Yo'q. Yo'q. Bitta ham o'lmadim. Hozircha men o'lmayapman. 20 ta jon bilan tirik qoldim ya. Na, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. Ma nihoyat. Ma nihoyat. Shu kunlar ham yetib keldi. Darajalarni olib. Ha, bu drakon yaxshigina daraja berar ekan-ku. Men o'ylanib yuribman. Hihi. Mayli. Obuna bo'lishingiz. Ye, nima bo'ldi? Obuna bo'lish esdan chiqmasin, bolalar. Bu judayam oz bo'ldi. Obuna bo'linglar.